Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Qarshi shahrimizning Sultan Wedding studiyasini sizlarga taklif etaman. Bunda kelin-kuyovlar bemalol fotosessiyalar qilishi mumkin. Ichini bemalol tomosha qilishlari mumkin, chiroyli bezatilgan. Narxlari ham juda arzon. Sizlarga taqdim etamiz. Rossiyada yurgan do'stlarimiz, uylanmagan do'stlarimiz uchun mana shu Qarshi shahrida kelib bemalol wedding studiyada bemalol syomkalarni yoki Photoshop dasturlarida bemalol o'zlarini kelin-kuyovlik romantik kunlarni o'tkazishlari mumkin. Mana adres Qarshi shahrida Islom Karimov ko'chasi, Yangi bozor butoni, Atlasdan sal o'tgandan keyin, mana telefon nomerlari bor. Ichkari kiramiz, aka bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar? Bu yangi ochilganmi? Sultan. Kelin-kuyovlar uchun, ha? Bir tanishtirib o'tasizmi? Ichkarini bir ko'raylik. Fotosessiya ham shunaqa bo'ladi, ha? Fotosessiya. Albomlar ham bor, ha? Hozir albomlarni ham ko'ramiz, ichkarini ko'raylik. Oyoq kiyim bilan kira olmaymi? Mana hurmatli tomoshabinlar, ko'rishlaringiz mumkin, Qarshi shahrimizdan ochilgan yangi Sultan, ha? Sultan Wedding. Syomkaga kelishlaringiz mumkin. Zaks paytida fotosessiyalar bor. Ichi chiroyli bezatilgan, zamonaviy qilib, Toshkent stilida. Narxlar qanday endi? Ha, shunday svetlan yoqing. Narxnoma qanday? Narxi 300 aga. 300. Skidkasi bormi? Skidkasi reklama qilyapmiz-ku. Klientlar tomonida bo'laylik-da. Soatga ham yo'q, farqi yo'qmi? Qancha bu kelib? Soatga ham yozdirib ketasizlar. Yozdirib zakaz qilib ketishlari mumkin, ha? Telefon nomerlaringiz necha? 91. Hurmatli do'stlar, o'sha Sultan Wedding studiyasi telefon nomerlari nechalik? 91. 91lik. 560. 560. 0018. 0018 kim deyishadi? Sultan. Sultan, ha. Ikkinchi nomerim 98lik. 98lik. 3/7. 3/7. 73-72. 73 72 72 bemalol zakaz qilib mana shu yerga rasmga tushishlaringiz mumkin. Yozdirib faqat zakaz qilib oldindan zakaz qilasizlar, chiroyli joylar, kelin-kuyovlar romantik fotosuratlar bilan bemalol. Instagramda ham bormi rasmlar? Instagram nima yozib qo'yamiz pas. Vegas fotostudiya. Ha? Vegas fotostudiya. Vegas fotostudiya, ha? Chiziqcha yo'qmi? Yo'q. Yo'q, Vegas fotostudiya desangiz, Instagramda ham rasmlar. Ikkinchi do'konmi? Haqiqatda ikkinchi do'kon. Interyor bo'ladi, ha? Chiroyli bezatilgan, ancha xarajat qilingan, bemalol kelib, mana shu yerda Love Story qilsa ham bo'ladi, ha? Keling, Love Story yoki rasm. Boshqa manzara bo'ladi. Birinchisidan keyin yana o'zgarish bo'ladi, ha? O'zgarish bo'ladi. Bu o'z yangi yildiki. Bular olib tashlanadi yangi yildiki. Novogodniki bu. Yaxshi, mana bu yerda ham retro stilda rasmga tushishlaringiz mumkin ekan. Va archalar ham olib tashlanadi, ha? Hozircha shu ham, boshqa xonalari yo'q, ha? Birinchidagi podvalimiz to'liq tayyor bo'ladi. Shu yerdan podval ham? Podval ham shu yerda ekan. Agar albomlaringizni ko'ramizmi? Albomlaringizni ham bir ko'raylik. Narxlari bilan. Mana hurmatli do'stlar, plastikli ham bular albomlar. Plastikli albomlar ko'rishlaringiz mumkin. 15 ga 20 bu, ha? 15 ga 20 albomimiz plastikli. Bu qanchada 15 ga 20? 450. 450 mingga mana shunday chiroyli albom, bu diski albom ekan. Albom qilib beranglar. Bu hech narsa bo'lmaydi, plastikli. Qancha vaqtda qilib berasizlar buni? 15. 15 kun, ha? Mana bu katta albom, kelin-kuyovlar uchun. Bu qancha ekan katta albom?
Mən en kattası mənə bu. 1.5 milyon. Bu 1.5 milyon ha? Demək mənə bu 1.5 milyon ki, katta albom 30x40 mı bu? Razmir, 30x40 razmir ki. Bu 20x30 ha? Ha bu 20x30 albomumuz. Unutulmaz günlərinizni mənə şimdi iste qollarlı tarzda tasvirga olib chiroyli qilib beradilar. O'zimiz to'ylam bular ham qarshinikimi? Yevropiy stilda rasmlar hammasi ko'rishlaringiz mumkin bemalol tomosha qilib. To'ylagan chiqaverasizlar zakaz qilsak. To'y bezaklari ham bor ekan mana shu yerda. Dekoratsiyalar bor. Qaysida? Bunda. Mana bu to'y bezaklari ekan. Sultan 560 0018 raqamiga chiqasizlar. Qashqadaryo bo'ylab, ha? Xonadoningizda mana shunaqa bezaklar bilan to'y kechasi bezab beriladi. Xizmatlar qanday buni xizmatlari? Xizmatlari holatiga qarab. Holatiga qarab eng arzoni qancha? Eng arzoni 400 ming, ha? Rayonlarga ham borasiz? Boraman. Rayonlarga boriladi. To'yxonani ham bezab berasizlar. Sultan dekor. Mana bu albomni ham ko'rishlar mumkin. Bu qanchada? Bu ham katta albom ekan-ku. Ikki taraflama. Ikki taraflama, ha? Bu qanchada? 2 million. 2 million so'm ekan bu katta albom ikki taraflama. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Rasmni tushirib olib kelsak ham qilib berasiz, ha? Tomosha qilishlaringiz mumkin. Eng zamonaviy apparatlarda tushirilgan, sifati ham yaxshi. Telefon nomerlarini aytdik, yozib olasizlar. Hurmatli do'stlar, zakaz qilmoqchi bo'lsak, agar kanalimizda desak, 5% skidka bor-da kanalimizdan chiqsak, ha? 5% skidkasi bor. Arlash TV kanalidan chiqdik desanglar agar 5% skidka bilan sizlarga arzon narxda xizmat qilib beradilar. Mayli aka, sog' bo'ling. Xo'p. Mayli, yaxshi kunlarda. Xo'p. Hurmatli do'stlar, ko'rdinglar? Sulton Qarshi shahrimizdagi Sulton Wedding studiyasi. Kelib bemalol kelishlaringiz mumkin. Hurmatli do'stlar, Qarshi shahrimizda ochilgan ekan. Thank you.